Tarixda shunday lahzalar bo'ladiki, bitta qaror butun xalq taqdirini belgilaydi. Bugun ana shunday davrda yashagan inson Islom Abdug'aniyevich Karimov tavallud topgan kun. U 1938-yil 30-yanvarda Samarqand shahrida tug'ildi. Oddiy hayot, oddiy boshlanish. Ammo kelajak oddiy bo'lmadi. U muhandis iqtisodchi edi. Raqamlarni tushunardi, tizimlarni bilardi va vaqt o'tib butun bir davlatni boshqarish mas'uliyatini o'z zimmasiga oldi. 1991-yil Sovet ittifoqi quladi. Dunyo xaritasi o'zgarayotgan edi. O'sha paytda O'zbekiston yangi tarix yoqasida turardi. Pul yo'q edi, armiya yo'q edi. Davlat tizimlari endigina shakllanayotgan edi. Aynan shu murakkab davrda Islom Karimov mamlakat rahbari bo'ldi va O'zbekiston o'z yo'lini tanladi. Bosqichma-bosqich rivojlanish, barqarorlik va mustaqillik asosiy ustuvorlikka aylandi. Milliy valyuta joriy etildi. Konstitutsiya qabul qilindi. Mustaqil qurolli kuchlar yaratildi. Islom Karimov 25 yil davomida O'zbekistonni boshqardi. Bu davrda zamonaviy davlat poydevori shakllandi. Islom Karimov O'zbekiston tarixida chuqur iz qoldirgan shaxs.